Ko'zingizni yuming. O'zingizni bo'sh qo'ying. Hozir muqaddas maydonga, o'zingizni muqaddas maydoningizni his qiling. Yuqoridan yagona yaratuvchi energiyasi sizga qarab turibdi. Hozir turmush o'rtog'ingizni bu maydonga chaqiramiz. Turmush o'rtog'ingizni ko'zlariga qarang. Ko'zlari orqali qalbiga tushib boring. Qalbini his qiling. Qalbidagi og'riqlarni his qiling. Unda ham og'riqli tana borligini, o'zini hamma narsada ayblayotganligini, kechira olmayotganligini, oilasini barbod qilib qo'ygan erkak afsuslari. Ayolidan, ayollardan sevgi ko'rmagan, tan olinmagan qalb. Hozir turmush o'rtog'ingizni qalbiga tushib boring. Xuddi siz kabi uni qalbida ham bolacha bor. Qalbiga kirib boring, qalbidagi bolachani ko'ring. U qanday holatda? Bu bolacha ho'ngrab yig'lamoqda. Orqasini qilib olgan bo'lishi mumkin. Hayotdan xafa, Xudodan xafa. Og'riqlarini ko'ring erkakni. O'zidan xafa. Va hozir uni qalbini his qiling va muqaddas nur xizmatchilari sizga turmush o'rtog'ingizni bolaligini ko'rsatib berishsin. Turmush o'rtog'ingiz bolaligi qanaqa o'tgan? Balki o'z onasi tan olmagandir. Otasi uni umuman tan olmagandir. Hech kim onasi unda erkak ko'rmagandir, o'g'lim deb boshini silamagandir. Ota-onasini mehriga zor bo'lgandir. Atrofdan sevgi olish uchun, uni sevishlari uchun harakat qilib charchab ketgan. Bittagina bolachani ko'ring. Qalbni ko'ring turmush o'rtoqda. U onasini sevgisini hammadan izlayapti. Uni maqtashlarini, uni tan olishlarini, undagi qalbni ko'rishlarini juda xohlaydi. O'sha bolachani quchoqlang. Hammadan mehr kutayotgan, hammadan mehr izlayotgan. O'sha murg'ak qalbni bag'ringizga bosing. Va turmush o'rtog'ingizni hozirgi holatiga qarang, ulg'aygan holatiga. Turmush o'rtog'ingiz ulg'aygan bo'lsa-da, u siz, u ham o'z qalbidan voz kechgan erkak. U ham o'z qalbini, bolachani unutgan erkak. Uni qalbi ham xafa. Turmush o'rtog'ingizga endi qalb ko'zlaringiz orqali qarang. O'sha qalbingizdagi beg'ubor qizaloq. Qalb ko'zi, sevgi ko'zlari orqali qarang. Hech kim tan olmagan. Shunchaki boshlarini silashga zo'r bo'lgan, sevgiga zo'r bo'lgan erkak, maqtovga zo'r bo'lgan erkak. Qattiq bag'ringizga bosing va ayting: sendagi qalbni tan olaman. Sendagi og'riqlarni tan olaman. Sendagi o'z aqsimni tan olaman. Sendagi ulg'aymagan holatimni tan olaman. Seni kechirishga, qo'yib yuborishga tayyorman. Senda qalb ko'rishga tayyorman. Seni qabul qilishga, inson sifatida tan olishga, senga qalbimni ochishga tayyorman. Butunlay qalbingizni oching, qalbingizdan nur chiqaring va uni qalbidagi nurga sizni nuringiz yetib borsin. Va o'rtalaringizda sodir bo'layotgan vaziyat, har bir to'siqlarni qo'lingizga oling, yagona yaratuvchi nurida erib ketsin. Har bir o'rtalaringizda turgan dasturlar, programmalar, shosnoslar, har bir ego mavjudotlari, egilolmaslik, o'z hayotini barbod qilish, har bir dasturlar erib ketsin. Turmush o'rtog'ingizni quchoqlang, uni asl birinchi proyeksiya holati ochib berilsin. Har bir o'rtalaridagi vaziyat, bu saroblar butunlay yuvilsin va muqaddas dengiz, kechirim dengizi, tozalik dengiziga, asl sevgi eliksiri bilan to'lgan dengizdasiz. Oppoq liboslarda siz va turmush o'rtog'ingiz. Bu dengizga keling. Bu dengizda ikkalaringiz ham cho'miling, poklaning. Dengizda siz, turmush o'rtog'ingiz cho'milinglar, tozalaning bu dengizda. Butunlay yuvib ketsin har bir g'uborlarni, har bir alamlarni. Har bir alam kechira olmaslikkadir mavjudotlarni. Muqaddas sevgi eliksiri, muqaddas dengiz yuvib ketsin. Shu qadar tozalaningki, hech qanaqa g'ubor qolmasin. Hamma g'uborlar yuvilib ketmoqda, butunlay tozalanmoqdasiz. Toza holatda, asl birinchi proyeksiya holatida dengizdan chiqing. Qalb holatida. Birga qo'l ushlashib yurganingizni tasavvur qiling. Va farzandlaringizni ko'ring. Farzandlaringiz ham asl birinchi proyeksiya holatida. Birlashing, oila bo'lib, qo'l qo'llaringizni ushlang. Bir butun oilaga aylaning. Va shundoq qalblaringiz bir nuqtaga yig'ilsin. Va bu nur hamma dasturlarni eritib yuborsin. Bu nur yuqori bilan va yer bilan tutashsin. Shu holatda qoling, birlik holatida. Qalbingizda, oilangizda shu holatda, shu obrazga kiriting. Erkakni ham. Dastur o'rnatilinsin.